Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videoda men sizlarga trading sohasi bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'tishga qaror qildim. O'shaning uchun balki sizlar o'zi shu paytgacha allaqachon trading sohasi bo'yicha ma'lumotlarga egadirsizlar yoki ichingizda bu ma'lumotlarga ega bo'lmagan odamlar ham bordir. O'shaning uchun bu mavzu hozirgi paytda albatta pandemiya paytida ko'pchilik uyda o'tirib qolgani uchun juda ham qiziq mavzu sarasiga kirdi. O'shaning uchun o'zim bilgan narsalarni o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda sizlarga ma'lumot berishga harakat qildim. Trading sohasida har xil treyderlar bo'ladi, ya'ni trading sohasida ham faqatgina bir xil treyderlar, universal treyderlar bo'ladi. Har xil narsalarni trade qilishadi, ya'ni oldi-sotdisi bilan shug'ullanishadi, farqi yo'q. Va bir xil treyderlar faqat bitta narsaga fokusirovat qilishadi, ya'ni e'tiborini ma'lum bir aktivlar turiga ajratgan bo'lishadi. O'shanga aktivlar turini yozib chiqdim. Inglizchada assets deyiladi. Oralaringda ingliz tilini biladiganlar borligiga ishonchim komil. Bu ya'ni birinchi turi aksiyalar. Juda ham eshitgan bo'lsak, bu aksiyasini sotib olibdi, uni aksiyadori bo'libdi, qaysidir kompaniyani aksiyadoriga aylanibdi degan gaplarni juda ham eshitganmiz. Bu albatta o'sha aksiyalar. Ingliz tilida stocks deb ataladi. Ya'ni bu har xil kompaniyalar, masalan, Apple, Amazon, o'shanga o'xshagan katta-katta kompaniyalar yoki aytaylik, bitta Amerikadagi kichkina kompaniyalarni ham nimalari, nima desam, aksiyalari o'sha stock exchange deyiladi, ya'ni o'sha birjasida o'zini qo'yilgan bo'ladi va odamlar bemalol bu aksiyalarni oldi-sotdisi bilan shug'ullanishi mumkin. Xohlasangiz bu aksiyalarni olib turib, siz bu kompaniyaning aksiyadoriga aylanishingiz mumkin. Bu albatta aksiyalar haqida edi. Ikkinchisi valyuta almashinuv savdosi, ya'ni ko'pchilik biladi buni forex. Forex bilan shug'ullanadigan odamlar. Masalan, forex nima deyishimiz mumkin? Mana o'zimizda ham ko'p gaplar yuradi. Dollar kursi ko'tarilibdi, dollar kursi kamayib, pasayibdi degan payti xuddi o'sha narsa forex, ya'ni foreign exchange deb ataladi. Foreign exchange pairs, ya'ni o'sha chet el valyutasini almashinuv, chet el valyutasini almashinuvi deb ataladi bu. O'zbekchada o'shanga masalan aytaylik, shunaqa forex treyderlar bor. Misol qilib aytganda, dollar narxi pastga tushib ketgan paytida, masalan, dollar bilan O'zbekiston so'mini bir-biriga nisbatini narxi pastga tushib ketgan paytida, bu forex treyderlar ulardan ko'proq sotib oladi, o'ylashadi, oldindan analizlarni qilishadi, to'g'ri, narx oshib ketadi kelajakda deb turib, oshgan paytda sotishadi yoki buni qarama-qarshisi ham bo'lishi mumkin. Hozir yangi shorting degan narsa chiqqan, ya'ni o'sha taxmin qilishadi, shu dollar narxi pastga tushib ketadi, bundan ham deyishadi-da, shu orqali foyda qilishadi bu forex treyderlar. Kriptovalyutalarga kelganda, ko'pchilik bilishadi уже kriptovalyutalarni, cryptocurrency deyiladi. Albatta Bitcoin chiqqandan keyin ko'pchilik o'zi o'sha kriptovalyutalar kirib kelgandan keyin ko'pchilik birjaga qiziqishi boshladi. Masalan, bulardan juda ham mashhurlaridan bittasi bu Bitcoin. Bular kriptovalyutalarga kiradi. Kriptovalyutalarni ham trade qilish mumkin. Keyingisi indekslar. Indekslar bular o'sha har bitta davlatni o'zini har xil turdagi indeks bo'ladi. Masalan, Dow Jones Industrial Average, bu DJI 30 deb nomlanadi. Bu o'sha Amerikani sanoat indeksi hisoblanadi va bu indeksga qarab turib siz Amerikani sanoati hozirgi paytda qanday darajada ketayotganini bir qarab turib birdaniga aniqlab olishingiz mumkin. Keyin S&P 500, ya'ni S&P 500 deb ataladi. Bunda asosiy texnologiya texnologiya kompaniyalarini aksiyalari bunda yig'ilgan bo'ladi. O'sha Amerikani texnologiyasi qay darajada hozir ketayotganini ko'rmoqchi bo'lsangiz, o'sha S&P 500 ga qarab turib bilib olishingiz mumkin. Keyin yana UK 100 bor. Bu UK 100 Angliyani, ya'ni Buyuk Britaniyani nimasi indeksi hisoblanadi va Buyuk Britaniyani iqtisodiyoti hozir qay darajada ketayotganini bilmoqchi bo'lsangiz, shu UK 100 ga qarab turib bilib olishingiz mumkin. Keyingi turdagi aktivlarimiz bu mahsulotlar deb yozdim. Iloji boricha o'zbek tilida yozishga harakat qildim. Ya'ni inglizchada bu commodities deyiladi yoki futures deyiladi. O'zbekchada endi mahsulotlarga tarjima bo'ladi.
Masalan, bunga misol qilib olsak, neft, oltin, kumush, shunga o'xshagan metallar yoki har xil mahsulotlarni siz birjada bemalol olib sotishingiz mumkin. Bu kanalda do'stlar, asosan biz o'sha New York Stock Exchange va New York birjasi, New Yorkda o'zi ikkita birja bor, katta, birinchisi New York Stock Exchange, ikkinchisi Nasdaq. Shu ikkita birjada joylashgan aksiyalar haqida ko'proq gaplashib o'tamiz mana kanalimda. Agar kanalimga obuna bo'lmasanglar, bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lishni unutmanglar, chunki qiziqarli videolar hali oldinda. O'zimning tajribamdan kelib chiqqan holda hamma bor informatsiyani sizlarga yetkazib berishga harakat qilaman, chunki o'zim izlagan paytimda o'zbekchada hali to'liq informatsiya men yetarlicha topa olmadim YouTube'dan yoki internetdan, o'shaning uchun sizlarga bu ma'lumotni yetkazib berishga qaror qildim. Ko'rganingizlar uchun kattakon rahmat. Kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosinglar. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariya qismiga bemalol savollaringizni qoldirishlaringiz mumkin. Men har bitta savolga javob berishga maksimal darajada harakat qilaman. Keyingi videolarda uchrashguncha.